Assalomu alaykum aziz YouTube tinchlik muxlislari. Bugun bir yangi obyektamiz, yangi 16 yilli Toshkent viloyati. Ko'pchilik bilmaydi, Qoraqamish bio betonkani bio beti hisoblanadi. Yangi mahalla, 50 mahalla. Hali hamma qurib bitirmagan ko'chalarimiz. Ugulovoy 502. Yonda eshik qilingan ekan. Yo'da fasad. Yo'lning darvozasi bitdi. Qurilishi mumkin. Uy sotilish uchun qurilmagan. O'ziga baldarashga qurgan, podvallarda oynalar bor. Ayrimlar sabablarga ko'ra sotilyapti. Qo'shnilar, hamda ikki qavatli yangi mahalla. Suv, svet, gazdan muammo yo'q, kanalizatsiya 2-3 ko'cha narida tortish kerak. Bismillah. Hovlimizga kirishimiz. Yo, chap eshikdan uyga kiriladi. Ikkinchisidan podvalga tushilar ekan. Uyda polni elektromontaj bitgan, suvdan chiqqan. Bu yoqqa letni kuxna qilingan. Bu yonida 5 sutu adin yeri ham bor. U ham mabodo kelishsa, u ham sotiladi. Uni kelganda ko'rganda gaplashamiz. Mana letni kuxna. Netni kuxnani orqasiga kaldovka sanuzel qilingan. Mana bu katta ko'chaga yo'l, orqa eshik. Gloy bo'lgani uchun ikkita eshik qilingan. Nazorat. Yaxshi. Bosmasi romba qilingan ekan. Sifatligi. Hovlimiz. Ichki ekranimizni temir og'ir ishi ekan, ochilishi ham o'z bilan turibdi. Sifatli temir ishi qo'yilgan ekan. Kofka. Bismillah. Mana bu kirishimiz bir katta hol. Talog 4 metrdan oshuv bo'lsa kerak. Xo'p, chap qo'limiz bir xona detskimi spaniya qilingan, kichkinagina qilib, katta qilinmagan. To'qli pol bo'lgan ekan, har bitta registrga turba tashab ketilgan ekan. Atoplenni sistemani turbalar o'tkazilgan, faqat sistema qo'yilmagan ekan. O'ng qo'limizda kuxna. Televizor qo'yadigan joy. To'pli pol sistema o'chirib yoqadigani. Kuxnani o'rni bu. Kuxna ham qottagan. Hop. O'ng qo'lda общий санузел. Hammasini turbalarga tashlab ketilgan, daje unitasi manaqa sistemalari ham qo'yilib qo'yilgan. Bio bitti spani. Cherdagi ham bor. Mana hammasi bilan tashlangan, televizorga elektr, kabel hamma narsa tashlangan. Manaqa qo'yib qo'yilgan. Yo, zal bo'lar ekan, zalga mo'ljallashgan ekan. Zalga nimadan katta eshik qilingan. Keyinchalik Mamutga o'rtaga katta eshik, katta ochiladigan eshik qilib turib, zalni holga qo'yib turib, mehmon kutadigan qilingan ekan. Shuni hisobiga bu yerda eshigini kattaroq qilishgan ekan. Bu yerda zal bo'lar ekan. Ha, bu yerda bitta xona.
tufayli. Bu yerda ham registrlarga turibdi tashalgan. Bismillah, hamma kabilda, hamma narsa tashalgan. Hop, bu yer bo'yiga ko'chadan kirishimiz. Men bitta общий kodda sanuzal qilingan, keyin planga kirazilingan ekan. Planda mana bu yerdan podvolga tushib ketilsa, masjid o'rniga bir katta qilib televizor qo'yadigan bir mebelni yopib turib, bet yopib olinadi, mo'ljal qilingan ekan. Shunda mana sanuzal yopilib ketar ekan. Holga kirganingizda mana sanuzal oldiga mebelni yopib turib mo'ljal qilishgan ekan. Tepasini garderobni qilib yuboramiz deb mo'ljal qilishgan ekan. Hop, endi bu bolxonaga chiqurish. Yo'ni bitta xona qilib olsa ham bo'lar ekan, uni o'ylab qarasa mehmonlarni ko'taradi. Bolxonamizni bu yerda zal qilsa ham bo'ladi. Keyinchalik mana bu qo'shtirib turib yuqorib olsa bo'ladi. Bolxonamizni zal hisobida pastda spanya kiditsga qilinadi. Aziz, podpiska bo'lishingiz unutmanglar. Like tugmasi. Endi podvolga tushamiz. Podvol svet yoqilmadi. Sal qorong'iroq. Uni bu yer ko'chadan tushirish. Shu yer podvolga chiqasiz tepaga. Uyga kirib ketsa bo'ladi. Endi dalish podvol. Podvolga tushganingizda chap qo'l tikildovka qilingan ekan. Bitta xona qilingan ekan. Uy hisobida bemalol yashasa bo'ladi. Podvol cho'pli pol qilingan 100%. Hamma yoqqa tortilgan ekan. Bu yerda o'shining katta plashatka qilingan. Hovlini oynasi, bu ko'chani oynasi. Mana bu televizor qo'yadigan joy. Hop, mana bu yerda sulkatsion xona bo'ladi. Yuki hozir eshikni ochib. Mana katyol xona, katyolga tayyor. Turbala tashalgan. Sistemani qo'yib, sistemani sozlab olsa bo'ldi ekan. Sırba hamı nasıl sokup koyduğunu tayyarıyken gaz okurluyken köbüle çürüyken su okurluyken kafir kılınken okuyla tane fazla bir çok bir köndeki okuyla uğramamışı buluyken kurtusulu kodurluyen bir malol bolu peşesi buluyduk kodurlu to'xona ko'p to'xona qilsa bo'ladi. Kichkinaroq qilaman desa. Ko'chaga yetish kerak. Eslatib o'taman, 16 yillik Toshkent viloyati Qoraqamish mehnat degan joy yonida elitli mahalla, yangi mahalla. Yangi odamlar, yangi xona qo'shilar hammasi. Hovlimiz yana telefon bo'yicha bemalol telefon qilib murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozir masalaga yuzi ham ko'rsataman. Yerga sotilish planda yo'q ekanu. Ya bir kelishib qolinsa, yonida bitta 5 sotib 20-25 yer. Tam ikkita farzandiga mo'ljallaganlar bo'lsa, bemalol ko'rib. Nima yo'j hovlimiz.
Aziz dost, komentariyalar qoldira sizlarga umiddamiz. Like tugmasi, obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi deda ko'rishguncha.